Ikki oyoqda tep. Isming nima edi? A? Nuriyaxon. Voy Nuriyaxon, ikki oyoqda tepamiz qizim. Bo'l. Muhammad Akbar, to'xta. Voy! Yiqilsa tepmaydi. Yiqilsa tepmay, xo'pmi? Bo'ling. Опа! О, молодец! Kim Muhammad Akbar bundaroq kel. Oppa, Nuriyaxon zo'r.